qizingizni haqorat qilganida nima deyishiga, o'zini qanday tutishiga ko'rsatma berganmisiz? Sizning qizingiz xo'rlanganida, xorlanganida, turmush qurgandan keyin uning hayoti do'zax bo'lganida o'zini qanday tutishiga yo'l yo'riq ko'rsatganmisiz? Bu ajrim emas. Bu sen o'sha do'zaxni, xorlanishni tashab chiqib ket, ajra degani emas. Bu aniq ko'rsatma. Inson o'zini himoya qilish uchun, o'z shaxsiy fikrini aytish uchun uni har xil so'zlar, haqoratlar bilan otasi, onasi, oilasi, ishi qilayotgan vazifalarini past ko'rish bilan uni sindirish bu do'zax. Farzandi sinmasin. Uning uchun bu gunoh. O'z shaxsiy chegaralarini urushmasdan, janjal qilmasdan o'z o'rnini bir oilada topishni o'rgatish. Siz, hurmatli onaizor, farzandingizga bu gunoh. Juft tanlashda adashmaslik va o'zini xo'rlamaslik uchun aniq qanday ko'rsatmalar berish kerakligini o'rganishingizni taklif qilaman. Ajrab ketaman deb qo'rqitish emas. Meni xo'rlama deb urish emas bu yo'l. Bu yo'l boshqa yo'l. Bu yo'l farzandingizni o'ziga ishonchi, kuchi, imkoniyati yo'li. Bizga murojaat qiling. Mana shu ilmlarni ichiga bir kirib ko'ring. Qanchalik sizga foydaligini olib keragini, barakasini farzand tarbiyasiga, qizingizni uzatayotgandagi tarbiyaga qo'shib berishingiz uchun yorug' yo'l bu. Adashmang, bizga murojaat qiling.